Kuni kecha Termiz shahridagi xonadonlarning birida yong'in yuzaga keldi. Tilsiz yov xonadon egalarining salomatligiga hech qanday zarar yetkazmagan bo'lsa-da, ularning misqollab yiqqanlarini sanoqli daqiqalar ichida kuyib kulga aylantirdi. 7 nafar farzandni voyaga yetkazayotgan mazkur oilaning yashash sharoiti Termiz shahar hokimiyati tomonidan o'rganilib, endilikda ularga yordam ko'rsatiladigan bo'ldi. Bu haqda batafsil muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva hikoya qiladi. Shu yilning 30-oktyabr kuni tunda Termiz shahrining O'zbekiston mahallasi Denov ko'chasi 26-uyda qisqa tutashuv natijasida sodir bo'lgan yong'in ushbu xonadon egalari Hamroqulovlar oilasi uchun kutilmagan fojia bo'ldi. Shu oilamizga baxtsiz hodisa ro'y berdi, uyimiz yonib ketdi. Shu uyimiz yonib ketganiga shu shahar hokimiyatiga murojaat qilganimizda, o'sha kelib o'zlari qarab, kelib ko'rib yordam berdilar, shu strapilashfer olishga. Qo'shnilar, oshnolar ular ham yordam qildi. Xalq ta'limi, maktablar yordam qildi. 7 nafar farzandning otasi Qudrat aka oilada yagona boquvchi. 2 nafar farzandi ham oliy ta'lim dargohida kontrakt to'lovi asosida tahsil olib kelmoqda. Qolaversa, yaxshi niyatlar bilan uyni ta'mirlaganiga ham hali ko'p vaqt bo'lgani yo'q edi. Xonadonda ta'mirlash ishlari ketmoqda. Qirovli qish kunlari eshik qoqib kelganligi uchun jarayonlarni tezlashtirish kerak. Hozirda oila vakillari yaqin qarindoshinikida istiqomat qilib kelmoqda.